O'tgan safargi partiyaga успеть qilmagan aka ukalarga mana kimga qanaqasidan kerak bo'lsa, hammasidan yetib kelgan mana. Injiqlardan, chempionlardan yetib kelgan. Eng qizig'i narxida, narxi, akalarim, sutimdidan ham arzon. Faqat layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab tursanglar bo'ldi mana. Chempionlardan yetib kelgan mana, mashalloh. Mana chizza bo'yi bichallardan yetib keldi mana. To'qoldan so'ragan aka ukalarga mana. Без расход, sut beray, boshqa beray emas mana. Silos bilan kepagiri yotishibdi mana. Layklarni bosib tursanglar, narxlarni yer bilan bitta qilamiz. Mana orqalari mana. Sutga ishlayman degan aka ukalarga mana tavsiya qilamiz mana. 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 Chempionlardan yetib kelgan mana. Assalomu alaykum, Samandar uz obunachilari, sizlarni uzoq kuttirmagan holda yangi partiyalarimizni olib kelib qo'ydik. O'tgan safargi partiyalarga успеть qilmagan aka ukalarga mana chempionlardan, injiqlardan olib kelib qo'yganmiz. Eng qizig'i narxi, akalar, sut emdidi narxidan arzon. Ishonasizlar, videoni oxirigacha ko'ringlar, layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab tursanglar, sut emdidan ham arzon qilib yuboramiz. Xo'p, akalar, bizni videolarni shunchaki ko'rmaysizlar, 200 ming so'm pul yutib olishinglar mumkin. Buning uchun kommentariyaga kiringlar, o'z fikringlarni yozib qoldiringlar. Uyda o'tirib mol olmasanglar ham 200 ming so'mdan pul yutib olishinglar mumkin. O'tgan safargi g'oliblarimiz Erkatoy qizcha bilan Ahmad Bahodir, aloqaga chiqinglar, pulinglarni tashlab beramiz. Mana. Chempionlardan yetib kelgan mana. Bugungi akalar 5 bosh g'o'najillarimiz bor. Daniya, Simmental gibrid hammasidan bor. Hozir videoni oxirigacha ko'rsanglar, batafsil tushuntirib boramiz. Xo'p, bugungi sanamiz 9-iyul, haftani dushanba kuni. Manzillarimiz Namangan viloyati Chust tuman Shoyon qishlog'idan, o'zimizni mini fermadan video обзор qilyapmiz. Mana bugungi sutdan chiqqan mana shunaqa injiqlardan olib kelib qo'yganmiz mana. Sifatiga, turishiga o'zinglar bahoni berasizlar. Layklarni bosib turaveringlar. Eng arzonlari o'zimizda bo'ladi mana. Bular onasini, otasini ko'rib, mana o'zimiz olib chiqib kelganmiz mana. Turishini ko'rishinglar mumkin mana. Hop, mana Simmental gibrid to'rttasi, bittasi Daniya bor. Bitta Daniya g'o'nachi, qolgani Simmental gibrid mana. Bitta Daniyamizni ko'rsatib qo'yaylik. Mana shular Simmentalli bolasi mana 100%. Mana Daniyamiz mana bitta o'zi mana. Bitta Daniya g'o'nachi, qolgani Simmental gibridlar mana. Mana Simmental gibrid mana oq tumshuq. Mana o'zi Simmentalga o'xshab turibdi-ku mana. Etini qaranglar bularni. Mana et ostilarini qaranglar mana. Hammasi sutga, onalari 35 ta, 30 tani birinchi qoringa bergan mana. Hammasini ostini ko'rasiz. Ostilarini bemalol ko'rib olaverasiz. Mana ostilari hammasiniki mana shu xaltalari 1-2 litr suti borga o'xshab. Mana. Без расход mana. Hammasini puliga bitta sigir bermasa kerak hozirgi kunda. Xudo xohlasa, bular sigir bo'lib 1 yil, 1,5 yil yetilganda sigirlar narxi 100 million, 80 million tepasida bo'lib ketsa kerak mana. Ovqatini berinchi bir yeyishlarini ham ko'rsataylik endi bularni. Ishtahalarini hozir ko'rib bemalol mana. Mana orqalarini ko'rishingiz mumkin mana. Orqalari ham to'la-to'la mana. Hozir bir ostilarini ko'rsataman. Mana sutga ishlayman degan aka-ukalarga mana. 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 Chizza bo'yi yeb ichar hammasi mana. Bez rasxod mana. To'qolidan so'ragan aka-ukalarga mana hammasi to'qol. Mana. Silos bilan kepak urib yotishibdi mana. Sut beray, boshqa beray demaysizlar mana. Tayyor mana. Shu to'rtta yog'och qoqib, zagon qilib, ertalab bir mahal, kechqurun bir mahal ishdan kelganda qarab qo'ysanglar ham bo'laveradi mana. Xudo xohlasa, hademay sigir bo'lib qoladi bular ham. Mana jonivorlar. Havas qilganlar uyda shunaqalardan 20 tadan 30 tadan bo'lsa, layklarni bosib turaveringlar, narxlarini akalar sut endidan ham arzon qilamiz hozir. Bularni yosh oyligi hop 3,5 oylikdan. 4,5 oylikgacha mana. Hammasini bitta qilib qo'raga tashlab qo'yadigan akalar maza qiladi. Donaga ham sotilaveradi, skrinshot qilib mashinasi deb aloqaga chiqaverasizlar. Hozir sal vodiyda shamol bo'lyapti, antina yaxshi emas. Agar telefonimizga tusha olmasanglar, mana shu ekrandagi Telegram nomeri bor, qo'yib qo'yganmiz. O'shanga bemalol aloqaga chiqib bog'lansanglar bo'laveradi. Xo'p. Narxlarga keladigan bo'lsak, narx navosini 12 ta viloyatga qo'rqmasdan solishtirib olaverasizlar, akalarim. U sut emdisini 11 million, 12 million sotilyapti. Xo'p, 5 tasini bitta joyga olaman degan aka ukalarga 14,5, 15,5 yo'q bizda, akalar. 12,5 ham demaymiz. 11 million 800 ming so'mdan mana so'ragani uyaladigan qilib aytib qo'ydik mana. 11 million 800 ming so'mdan mana 5 tasini bitta joyda ketaveradi mana. Sut emdi narxida ketaveradi. Mashalloh. Layklarni bosib tursanglar, mana shunaqa arzonlardan chiqarishda davom etamiz mana. Lokatsiyada mana shu Telegramdagi mana shu ekrandagi nomerlarga yozinglar. Sut emdidan va qochmoq jillagacha olib kelib qo'ydik. Mollarimizni to'ldirib qo'yganmiz. Chempionlardan kelgan ishinglarni bitirib beramiz. Mana. Videosini tashlab yuboringlar, boshqa yo'q. Kelasizlar, ko'rasizlar, ishinglarni bitirib beramiz mana. Kichkina go'salarga pul olib kelsanglar, katta mol qilib olib ketasizlar. Bormi shunaqalar? Mana shunaqalar 11 endi donabarga mana aytib qo'y, donabarga kelishib oladi, tanlab oladigan bo'lsanglar, narxlari o'zgarib qoladi ba. Masalan, ichida sal kichikrog'i bor, kattarog'i bor. Mana dastavkalar kelishilgan holda butun O'zbekiston bo'ylab qilib beraveramiz. Вообще cho'chimayli dastavkada. 5 tasini bitta olganga Xudo xohlasa dastavkasi kelishtirib qilib beramiz. Qochorinchi yeyursin o'tdik. Mana. Ostilarini qaranglar. Mashalloh. Videoda kamchiliklar, xatolar bo'lgan bo'lsa, ming bor uzr so'raymiz. Bizdan uzoqlashmasdan tursanglar, mana shunaqa chempionlardan mana shunaqa arzon narxlarda chiqarib berishda davom etamiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Bizni qo'llab-quvvatlashda davom etasizlar.